Assalomu alaykum, qadri bilan qadrdonlarimiz. Xudo xohlasa, ertalabdan ishimizni boshlab olganmiz. Navbatdagi Gentra mashinamiz. Уже propan установка qildik. Hammasi original full запчастьlar bilan. Ko'rib turganingizdek, barchaga 24 ga 4. Итальянский Royal форсунка originali. Итальянский AT 09 Nordic reduktor, bu ham originali. Ko'rib turgan hid chiqmas maxsus fagmishlang va original xomutlari bilan bir marta ishlatgan filtrlarni chiroyli qilib установка qilib berdik. Xudo xohlasa, mashinamiz bo'ldi. Gaz urib keldi. Kompyuter xizmatlari, ya'ni programma xizmatlarini qilib beryapmiz. Ko'rib turganingizdek, orqa qismiga аккуратно qilib 47 talik ballonlar bilan qo'yib berdik. Bu aksiya davomida 18-fevralgacha davom etadi. 18-fevral uchun mana aksiya davomida klientlarimiz kelgan bizda. Ertalabdan Sirdaryo Yevrometanga obunachilar uchun bitta ishni boshlab oldik. Aksiya davomida aksiya narxda qilib beryapmiz. Chiroyli qilib, sifatli qilib, yaxshi original запчастьlar bilan chiroyli sifatli qilib beryapmiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarimiz. Sirdaryo Yevrometanda bugun ishimiz avjida. Gentra mashinamiz propan qo'yildi, установка, original запчасть qildi. Ko'p mashinamiz Toshkentga ham metanli propan установка. Ko'rib turganingizdek, o'zida 3-поколение установка qilinyapti. Metanli. Va bu tarafda esa Spark mashinamiz. Bunga ham propan установка. Birli motor, 4-поколение, ko'rib turganingizdek, аккуратно qilib, sifatli yaxshi запчастьlarni solib beryapmiz. Betini tekshirib, mana mashinaga bu tarafda Cobalt mashinamiz. 4-поколение metan. Установка X original. Beryapmiz. Yangi chiqqan MCM Cobaltimiz, mana bularni. Ko'pchilik bizga savol beradi, MCM metan qo'shib bo'ladi, albatta bo'ladi. Sifatli установка qo'shib, chiroyli qilib beramiz. Balon orqa qismiga 90 talik balonlar bilan chiroyli qilib, yangi masla balonlarni qo'yib beryapmiz, Mikor balonlarni qo'yib beryapmiz. Sifatli qilib, kelsa chiroyli narxlarda Gentrani yaratamiz. Aksiya bo'yicha. Original запчастьlar bilan установка ta'minlanyapti. Video chiroyli qilib sifatli qilib beramiz. Aksiya davom, aksiyamiz davom etyapti. Sifatli qilib beramiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqsa, har qanday turdagi mashinalarga qilib beramiz. Aksiya bo'yicha aloqa chiqasizlar. Ulug'bek keldi. Bu videoni metan va propan qo'ymoqchi bo'lgan akalarga bitta siz jo'natib qo'ysa, sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Charchamanglar. Sirdaryo Yevrometan. Bizda super aksiyamiz metanga ham, propanga ham boshlaganmiz. Va klientlarimiz ko'rib turganingizdek avjida. O'zi sifatli qilib, chiroyli qilib, original запчастьlar bilan qo'yib bersangiz, klientingiz ko'p bo'ladi. Mana sizda yevro obunachilar uchun ishimiz ko'ryapti. Nexia 2, Lada Vesta, Cobalt, mana Cobalt, bu tarafda Nexia 3, bu yerda Qashqadan kelgan Cobalt установка. Sirdaryo Yevrometan kelasizlar, kelaverasizlar, sifatli qilib, chiroyli qilib qo'yib beramiz. Xohlasa metan, xohlasa propan. Hozir metan yechib, shunaqa metan ballonlarni yechib olib qolib, propan ham qo'yib beramiz. Sifatli qilib. Ha, ko'rib turganingizdek. Euro metan gaz olinasi. Albatta Kia Sonet mashinamizga propan 4-поколение original qo'ydik. Nomer nima deyapti mana nomer, ey akalar? Bu mashinamiz 4-поколение original qo'yib berdik. Sifatli qilib, kimga shunaqa avvalo shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga aloqa chiqsangiz, ya'ni Ulug'bekka. Форсункamiz Italiyani Royal firmasi Valtex'ki, mana ko'ryapsiz, Italyan originali. Original fagmishlar, hid chiqmasdan maxsus original xomutlar bilan va bir marta ishlagan filtrlarimiz bilan. Итальянский AT 09 Nordic reduktori, miyamiz esa o'sha mashhur Yevropa gaz injektor to'rt qo'ygan, faqat ichkarida miyasi qo'yilgan. Miya tagida. Miya bu taraf tagi qismiga qo'yilgan, ko'rinmaydigan joyga аккуратно qilib berganmiz. Orqa qismiga esa 60 talik tablishni balon qo'yib berdi. Klientlarni talabi bilan odatda 47 talik tushadi. Sifatli qilib, orqasi termo trubka va обычный trubkalarni hammasini qilib berganmiz. Xudo xohlasa, mashinamiz bo'ldi. Kam ishlarni qilib bo'ldik. Mashina akamiz haydab olib berdi. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak desa, bemalol kamera logikali qilishi mumkin. Kia Sonet bor yo metanni qo'yaymi, propan qo'yaymi, qanaqasi qo'yib ber degan akalarga telefon qilsalar, tushuntirib, sifatli qilib, chiroyli qilib, shunaqa запчастlar bilan qo'yib beramiz. Ular bilan bo'ldi.